Шкурка si bo'lyapti. Birinchi raqamli образец imiz шкурка dan keyin mana gullari ochilyapti. Laklanadi. Birinchisi, ikkinchisi bir xilroq. Hop, uchinchisi Eron tosh. Qattiqligi nima deyapsiz, Ojon aka, qattiqligi? Qattiqligi o'ta qattiq. Вообще qattiq, a? Вообще. Zo'rg'a ochib olyapti qo'ldan. Zo'rg'a. Грубый наждак da olyapmiz. Katta Keyin qalinda. Qalinda olyapmiz. Undan Keyin keyin sal yedirib olgandan keyin bunda foydalanyapmiz. Shunda mana shunaqangi silliq bo'lib, shu mazali narsa bo'lib chiqyapti. Shu масла silliqligi. Объем i ham вообще silliq, o'ta mazali silliq. Ushlab maza qiladi buni odam to'g'risi. Silliq наждак lanmagan holati. O'zi наждак lanmagan holati oldin yaxshi turib, zo'r chiqib turuvdik. Наждак lash полировка dan keyin вообще bomba chiqdi. Объем da болгарка da yoki stanokda charxlanyapti, lekin shu удар chiqyapti. Yuviladi, bo'ldi.